Assalomu alaykum, aziz do'stlar, aziz yurtdoshlar. Alloh barchangizga ikki dunyo saodatini bersin. Bugungi bu videoni qoldirishimga sabab bo'lgan holat shu kim, xabaringiz bor, men oldin qilgan musiqachilik kasbimni tark etganimdan keyin shogirdlarimiz, ba'zi bir xonanda do'stlarimiz, singillarimiz, mana shu vaqtda ishlatgan ashulalar, musiqalarni qayta ishlatishni so'rab murojaat qilishyapti. Kimdir do'stlarimiz orqali, kimdir Instagram ga yozib, ya'ni. Endi bitta narsaga hayron bo'laman-da. Men o'zim bu ishni hali noma'qul deb tushunib, bu ishni tark etdim. Endi hozir men sizlarga o'zim ishlatgan musiqalarni ishlatishlarga uni boshqatdan ijod qilishlarni kimdir papuri qilib etish so'rayapti, kimdir o'zini so'rayapti. Xo'p, endi uni noto'g'ri tushunmanglar, menga to'g'risi bu jalka emas, hali rus tilida aytganda jalka emas deyishadi. Menga hech bir qiyinchiligi yo'q bu ishlarni, chunki menga u musiqalar endi kerak emas, qiziqi ham yo'q. Lekin nima farq bo'ladi hozir men sizlarga noto'g'ri tushunmayman albatta, nima farq qiladiki men sizlarga mayli aytaveringlar deb ruxsat bersam, o'zim xohlamagan, ya'ni o'zim bu ishni qilmayman deb, ya'ni yaratgan uchun, Alloh uchun, Allohni roziligi uchun shu ish noma'qul bo'ladigan bo'lsa qilmayman deb turib, hozir uni sizlarga ishlatishlar uchun ruxsat bersam, yana bu ishga aralashgan bo'laman. O'shaning uchun nima farqi bor buni men aytganim yo kimgadir aytishga ruxsat berganim? Baribir u musiqalarni o'sha bir paytlari musiqachi paytimda men yozganman. O'shaning uchun noto'g'ri tushunmanglar, meni aslida qarshiligim yo'q. Aytaman desanglar yo chalaman desanglar o'zinglar bilasizlar, lekin bitta shart shuki, mana nimagaki ochiq ommani oldida gapirayotganim ham sababi shuki, mana shularni, mani eshitayotganlarni guvohligida, ya'ni yaratganni, yaratgan zotdan ko'rib turibdi, shularni guvohligida ertaga qiyomatda mabodo bu ishlar uchun bizga savol javob qilinadigan bo'lsa, bu savol javoblarga javob berish o'zinglarni bo'yninglarga olsanglar, man bu yerda javobgar bo'lmasam bemalol xohlaganingizcha. Menga u musiqalar hozirgi kunda kerak emas. Xohlasanglar ishlatinglar, xohlasanglar o'zinglar bilasiz. Zotan men aytdim, iltimos, mana shularni o'chirib yuboringlar. Shu sizlarni eshitganinglar uchun ham, qo'llanganinglar, o'ylab kulganinglar uchun ham men javobgar bo'lmay, o'zinglarni ham bu ogohlantirishni eshitgandan keyin o'zinglarni ham xijolat qilmanglar. Ertaga mabodo bu ishlar noma'qul bo'lsa haqiqatda javob berishlik kerak bo'ladi. Zotan bu narsalar uchun javob berish qiyin ketishi mumkin. Alloh hammangizdan rozi bo'lsin. Sog' salomat bo'linglar.